Tabiiy yo'l bilan farzand ko'radigan, ya'ni tug'adigan ayollarimizni deyarli 90% da tug'ruq vaqti razriflar, ya'ni yirtilishlar yuzaga keladi. Bu har bir ayol uchun juda ham og'riqli, vahimali va stresli holat hisoblanadi. Bunday vaqtlarda tug'ruqxonadagi vrachlarimizni deyarli ko'pchiligi hech qanday og'riq qoldiruvchi ukollar, dori vositalari qo'llamasdan turib, o'sha razrifni tikishga harakat qilishadi. Va bu narsa juda ham noto'g'ri holat hisoblanadi. Agar tug'ayotgan vaqtingiz razriflar, yirtilishlar bo'lsa-yu, o'sha vrach sizni hech qanday og'riq qoldiruvchi ukollar qilmasdan tikmoqchi bo'lsa, bunga aslo yo'l qo'ymang. O'z haq-huquqlaringizni talab qiling. Men magistraturani tugatib, tug'ruqxonaga ishga kirganimda o'zim ko'rib juda ham dahshatli holatga tushganman. Afsuski, ginekologlarimiz bo'yicha meni yomon ko'rib qolishlari ham mumkin. Navoiyni o'zida ayniqsa tug'ruqxonada deyarli 99%, 100% desam ham bo'ladi, ayollar umuman og'riq qoldiruvchi ukollar qilinmasdan tug'ruq vaqti azob berib tikiladi. Tug'ruqxonaga kerakli narsalarni tayyorlab qo'yish vaqtida hamma ayollarimizga tavsiya qilgan bo'lardim. Mana bunday 10% li lidokain spreylarni o'sha sumkachangizga solib qo'yishni unutmang. Chunki bu sprey orqali razriflar og'riqsizlantirib tikilganda ayol kishi umuman og'riq sezmaydi.